Ün yüzde oturup oddagina sim kartalar yordamida katta daromad olib keluvchi biznes boshlashingiz mumkin bo'ladi. Qanday biznes ekanligini videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va bugun sizlarga aytib o'tganimdek, bitta ajoyib biznes mavjud. Onlayn desak ham bo'ladi, offline desak ham bo'ladi, ya'ni aralashmasi ham onlayn ham offline. O'shani batafsil tushuntirib o'taman. Sim kartalar bilan bog'liq hech qanaqangi mashinistva yoki bo'lmasa dasturni o'rnatish emas, haqiqiy biznes hisoblanadi. Katta summalar ishlayotgan odamlar bor, misollar tarakasida ko'rsatib o'taman. Xullas boshladik. Xo'p, qancha daromad olib keladi degan savolingizga birinchi bo'lib javob berib o'tsam, bu yerda saytda yozilishicha 30 000 45 000 rubl o'rtacha hisobda olib kelishi mumkin. Bu degani, ya'ni 400-500 yoki 600 dollar atrofida sizga daromad olib kelishi mumkin. Albatta, lekin sarmoyasi qanday ekanligini ham batafsil tushuntirib ko'rsatib o'taman albatta. Xullas bir boshdan boshlaymiz. Barcha turdagi mahsulotlarni qanday qilib bir joydan sotib olish mumkin deyapsizmi? Javob oddiy. Uzumli ovozidan. Bu juda ham ko'p turdagi mahsulotlarga ega bo'lgan bozor. Go'zallik va sog'liq, bolalar mahsulotlari, kiyim-kechak va poyabzallar, elektronika va maishiy texnikalar va boshqalar. Eng qulay narxlardan tashqari doimiy chegirmalar va aksiyalar. Eng muhimi, mahsulotlar bir kun ichida ko'rsatilgan joyga yetkazib beriladi. Ekraningizda ko'rsatilgan va opsiyada qoldirilgan promokod orqali kirib, 150 ming so'mdan boshlab xarid qilgan birinchi buyurtmangiz uchun 60 ming so'm chegirmaga ega bo'lishingiz mumkin. Opsiyada qoldirilgan havola orqali dasturni yuklab oling va chegirmalarga ega bo'ling. SMS aktivator yoki bo'lmasa onlayn sim yoki bo'lmasa shunga o'xshash saytlar ko'pchiligimiz bilamiz, ya'ni kirib bu yerdan SMS bitta sim karta arendaga olamiz va 20 daqiqa ichida unga SMS kelsa biz qanchadir summa to'laymiz, ya'ni 5 rublmi 10 rublmi xullas 2 rubldan tortib 20 50 60 rublgacha pul to'laymiz. Buni ko'pchilik bilsa kerak. Endi mana shu servislar bizga ham shu uslubni berish orqali, ya'ni biz ham sim karta topsak, kimdir SMS olganligi uchun bizdan biz ham pul ishlash imkoniga ega bo'lamiz. Xullas, qanday bo'ladi? Bizda GoIP, GSM, VoIP, Shalyuz bo'lish kerak, ya'ni sim kartalarini tiqib undan SMS oladigan narsa bo'lish kerak. Buni ham qayerdan olishlarini batafsil tushuntirib o'taman hozir. Va o'sha bo'lgandan so'ng va sim kartalar bo'lish kerak bizda, o'sha SMS'larni qabul qiladigan albatta. O'shandan so'ng nima qilishimiz kerak? Mana shu email yozamiz, biz ulanmoqchi ekanligimizni aytamiz va bizga javob berishar ekan. Va albatta ko'proq sim karta, hech bo'lmaganda o'sha oyiga 1000 ta sim karta kerak bo'ladi albatta bizga. Va bu orada cheklanmagan, kamida 1000 ta va undan yuqori, masalan 10 000 ta bo'ladimi, 100 000 ta bo'ladimi, qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa shuncha ko'proq ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bitta sim kartadan bu yerda yozilishicha 200 rublgacha pul ishlashimiz mumkin bo'lar ekan albatta. Ya'ni bitta sim karta olasiz va 200 rubl pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. 1000 ta sim karta bo'ladigan bo'lsa buni hisoblashimiz mumkin. 200 ming rubl bo'lar ekan albatta. Bu kamroq ham bo'lishi mumkin. Masalan bitta sim karta 200 rublgacha degani bu 100 rubl ham ishlashi mumkin, 150 rubl ham ishlashi mumkin, 180 ishlashi mumkin. Shuning uchun daromad masalan 150 ming bo'lishi mumkin, 100 ming bo'lishi mumkin, 120 ming rubl ham bo'lishi mumkin 1000 ta sim kartadan. Bir oyda 1000 ta sim karta topib olsangiz, sizning bir oylik daromadingiz, ko'rib turibsiz, 200 ming rubl degani. Xullas, qanday bo'ladi? Birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak bo'ladi? Albatta, birinchi bo'lib bizga mana bu narsa kerak bo'ladi, ya'ni Shalyuz. Qayerdan olishimiz mumkin? Ikki xil variant aytishim mumkin, ya'ni yoki AliExpressdan zakaz qilishingiz mumkin. Ko'rib turingizki, bu yerda albatta o'rganib chiqasizlar, har xillari mavjud. Endi boshlayotgan odamlarga 32 ta sim kartaligini olishni tavsiya etishadi. Hozir buni YouTube'da qanday ko'rinishini ham aytib o'taman, ya'ni nima qilinadi. Bu narsa mana bu teshiklarga ko'rib turingizki 32 ta sim karta sig'adi. Ya'ni 32 ta sim kartani to'g'ri mana shu teshiklarga tiqib chiqasizlar va ushbu sim kartalarga SMS kelgan paytida mana bu saytga SMS'ni jo'natadi. Ya'ni bu saytdagilar o'zlari sizga programma berishadi, qandaydir dastur berishadi. Uni kompyuteringizga o'rnatasiz va mana shu Shalyuzga ulaysiz. Ya'ni o'zlari bularni batafsil tushuntirishadi. Sizdan nima kerak bo'ladi? Mana shu Shalyuz va sim karta kerak bo'ladi. Juda ham ko'p sim karta va sim kartalar oddiy sizni pasportingizga olinadigan sim karta emas. Oddiy tekin sim kartalar topishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni pasportsiz qayerda sim karta topishingiz mumkin bo'ladi? O'sha diler do'stlaringiz bormi, boshqa bormi? Rossiyada ko'pchilik biladi. Tekin sim kartalar o'sha metrolar yonida, har xil ko'chalardami tarqatib ketishadi yoki qurilishlar yo borib pachka-pachka sim kartalarni berib ketishadi. Uni ichiga masalan 50 rublmi, 100 rubl solib ishlatish mumkin bo'ladi. Hech qanaqangi hujjatsiz, ya'ni pasportingizga format qilinmagan va o'sha sim kartalarni odamlar pul ishlash uchun foydalanishadi. Bularga nima foyda deydigan bo'lsangiz, bular ko'pchilik biladi. O'zingiz foydalangan bo'lsangiz albatta WhatsApp bo'ladimi, Telegram bo'ladimi, qaysidir boshqa ijtimoiy tarmoqlarni ochishlik uchun bizga qo'shimcha sim karta kerak bo'lishi mumkin. Akkaunt ochish uchun va o'sha paytda
bu saytlarga murojaat qiladi odamlar yoki kimgadir spam jo'natish uchun masalan guruhlarga kirib, nimadirlarni o'zining kanalini, guruhlarini masalan reklama qiladi va asosiy akkauntda reklama qilayotgan paytida asosiy akkaunt bloklanishi mumkin. Shuning uchun odamlar qo'shimcha sim kartalardan, o'sha Levi sim kartalardan foydalanishadi va kimda sim karta bo'lsa, bu saytga ulanib pul ishlashi mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 80 rublgacha pul to'lanadi. Bu yerda 200 rubl deb yozib qo'yibdi albatta. Bitta sim kartadan o'rtacha albatta 80 rublgacha. Eng maksimum 200 rubl ishlanar ekan. Xullas, bularni olishingiz mumkin bo'ladi. Eng arzoni bu yerda 32 talikning eng arzoni 19 ming deb qo'yibdi. Balkim 16 mingga ham topish mumkindir va ikkinchi ko'rsatilgan joyim rus. Bitta sayt topgandim, o'zim ishlamoqchi bo'lib albatta. Bu yerda ko'rib turganingizdek 32 talik 26 ming rubl ekan albatta. Bu Rossiyani o'zida, Rossiyada butun Rossiya bo'ylab yetkazib berilar ekan albatta. Ko'rib turganingizdek bu yerda AliExpressda arzonroq ekan. Xullas, mana shu narsalar kerak bo'ladi. Sim kartani qayerdan topaman deyishingiz mumkin. Bu narsa hammaga qorong'u. Sim karta men ham topa olmadim. Agar topganimda o'zim ishlamoqchi edim albatta. Bu yerda sizga tayyor misollar ko'rsatishim mumkin. Mana shu tarzda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek apparati va sim kartalar tayyor tikib-tikib chiqiladi va o'shandan so'ng ularni dastur bo'ladi. Dasturni o'rnatganingizdan so'ng o'sha dastur mana bu, ya'ni sim kartalar SMS qabul qilishni boshlaydi va qabul qilingan SMSlar avtomatik tarzda mana bu saytlarga jo'natiladi va siz har bir SMSdan pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda yana boshqa o'sha qancha ishlanganligi videolar ham bor edi. Har bir sim karta o'rtacha o'sha 50-55 rubl ishlaganligini ko'rsatib o'tgan edi. Endi masalan mana shu videodami? Hozir u videoni topmadim albatta, lekin o'sha qaysidir saytda 50-55 rubl ishlaganligini ko'rsatgan edi va bu saytlardan bir nechta mavjud. Bu sayt masalan bu yerda bir sim kartadan o'rtacha 60'dan 80 rublgacha ishlashni aytib qo'ygan bo'lsa, keyingi sayt mavjud. Bu yerda onlayn simni ko'pchilik biladi. Bu yerda ham bosh sahifaga o'tib, pastroqqa tushib, zarabotikna sim kartani bosadigan bo'lsak, bu yerda start partnyori mavjud. Ya'ni qancha ishlashimiz, ko'rib turganingizdek, 75%gacha ishlashimiz mumkin bo'lar ekan. Ya'ni sotib olingan summalardan masalan bitta sim kartani kimdir 10 rublga sotib oladigan bo'lsa, o'shani 7,5 rubli bizga beriladi degani do'stlar. Ko'rib turganingizdek, bulardan ko'rib chiqishingiz mumkin. Kimdir masalan ishlayotgan summasi 1,900,000 rubl ekan, bu dekabr oyida deb qo'yibdi. Ya'ni bu eng krupniy katta hamkorlardan, eng ishmasam asosiy o'sha nomer yetkazib beradigan hamkori mana shu bo'lsa kerak. Ko'rib turganingizdek, bir oyda 1 million 2 million rubl ishlagan. O'rtacha oddiy odamlarni daromadi 30 ming rubl bo'lar ekan, ko'rib turganingizdek. Bu 1 yillik ekan. 1 yilda 2 million rubl ishlagan, bu ham yomon emas albatta. Bu yerda kalkulyator mavjud. Aytib o'tganimdek, qaysi оборудование, ya'ni 32 sim kartalik оборудование oladigan bo'lsangiz, buni yozasiz va stoimas оборудование qancha edi? AliExpressda 19 ming rubl edi. 19 mingni bosamiz va bitta sim kartani siz qancha rublga sotib olasiz, ya'ni kimdandir sotib olasiz o'sha tayyor sim kartalarni va bu yerga summasini yozasiz. Masalan, 30 rubl bo'ladimi, 50 rubl bo'ladimi, o'shani yozasiz va 5 oyda biz 64 ming rubl ishlar ekanmiz. Agarda mana shu narxlarda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bitta sim kartamiz ko'rib turganingizdek 3 kunga ketar ekan va sim kartani almashtirish bu yerda 3 kunda bir marta bo'lgan taqdirda, lekin siz har kuni almashtirishingiz mumkin. Har kuni kechqurun masalan ishda bo'ladigan bo'lsangiz, ishdan kelib sim kartalarni almashtirishingiz mumkin. Bu yerda ko'rsatib o'tgandek, mana shu tarzda sim kartalarni har kuni almashtiradigan bo'lsangiz, ya'ni yangilaydigan bo'lsangiz, ular ko'proq summa ishlashi mumkin albatta. Bu yerda ko'rsatilyapti, har 3 kunda bir marta almashtiradigan bo'lsangiz, biz 5 oyda 64 mingni ishlashimiz mumkin ekan, oyiga 12 mingni ishlashimiz mumkin bo'lar ekan. Ya'ni nimaga har kuni yoki 2 kundan bir almashtiriladi? Chunki sababi kimdir masalan bitta sim kartaga Telegram ochdi deylik va o'sha Telegramda spam qildi va Telegram u sim kartani bloklaydi va ikkinchi marta ochilgan paytida, balkim ikkinchi marta ham ochilishi mumkin, lekin uchinchi marta уже ochilmaydi. Ya'ni o'sha sizning sim kartangiz mana bu yerda turgan sim kartangiz уже ishlatishga yaroqsiz, Telegram uchun ishlatishga yaroqsiz bo'lib qoladi, lekin WhatsApp uchun, Facebook uchun ishlatish mumkin, lekin aynan Telegram uchun yaroqsiz bo'lib qoladi. Agarda WhatsAppga kimdir ochib turib uni WhatsAppda ham bloklagan bo'lsa, Telegram, Facebookda ham уже, Instagramda ham bir kun ichida уже bloklatib tashlagan bo'lsa, demak, siz aynan ushbu sim kartangizdan daromad ola olmaysiz va 3 kun ichida bu turadigan bo'lsa, ya'ni tabiiyki daromadingiz kamayishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun har kuni almashtirishni ham tavsiya etishadi. Keyingi saytni ko'rsatishim mumkin. SMS Hub deb nomlanadi. Bu sayt 80%gacha daromadni berishini aytilyapti. Sotrudnichestvoni bosamiz va pastroqqa tushamiz mana bu joyda. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham sim kartani narxini belgilaymiz, qancha summada olishni va port o'sha 32 talikni tanlashimiz mumkin. Boshlanishiga albatta keyinchalik yaxshiroq daromad olishni boshlasangiz va sim kartalar ko'proq topa olsangiz, albatta 256 talik, 128 taliklari mavjud. Bu odamda ko'rib turganingizdek 64 taligi bor.
o'zi bu odam shu narsalar bilan shug'ullanar ekan, kelishmasam o'zi shunaqa degandi. Videoda ko'plab mana bu odamda ham bor ekan, mana ko'rib turingizda qanchalar slotlar mavjud. 62 talik, 32 talikdan ko'p. Masalan, 1000 talab bir vaqtning o'zida 1000 ta sim kartani ishlatishi mumkin bo'ladi. Ya'ni bu degani har 2 kundan bir yoki 3 kundan bir 1000 ta sim kart almashlaydi. Bu degani oyiga 20 mingta sim karta kerak bo'ladi sizga. Agarda shu hajmda siz sim kartalar topib olsangiz, albatta juda ham yaxshi katta daromadlarni ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda mana qachon almashtirishni ham tanlasangiz, shunga qarab sizga daromadni taxminiy hisoblab beradi. Masalan, kunda bir marta almashtiraman deyishingiz mumkin va 6 oyni tanlab qo'yamiz. Rashidat bo'lsa degan bo'lsak, biz bu saytda atiga 17 ming rubl ishlar ekanmiz. Ko'rib turganingizdek, albatta boshqa mana bu saytlar biroz daromadliroq, onlayn sim yoki bo'lmasa SMS aktivator albatta foydaliroq, chunki bu yerda ko'proq ishlashimiz mumkin bo'ladi. 30 rublga sim karta sotib olgan taqdirimizda ham 80 rubl bitta sim kartadan keladigan bo'lsa, bu bir baravar degani, masalan 50 ming rubllik sim karta sotib oladigan bo'lsak, biz uje bir oy ichida yana 50 ming qo'shimcha, ya'ni 100 ming rubl ishlaymiz, 50 ming rubl sof foyda qolishi mumkin bo'ladi. Xullas, izlab chiqishingiz mumkin. Masalan, 2 kundan bir marta almashtiraman deb bo'lsadigan bo'lsangiz, 16 yoki 3 kundan bir almashtiraman, ya'ni 4 kundan bir almashtiraman desangiz, 2 ming rubl, ya'ni aytib o'tganimdek, qanchalik almashtirmasdan o'sha slotda sim kartalarni saqlaydigan bo'lsangiz, daromad boraveradi. Har kuni almashtirsangiz albatta daromad ko'proq bo'ladi, ko'rib turingizdek. Va sim kartani ham qanchalik o'sha arzonroq sim karta topa olsangiz, daromadingiz yanada ko'proq bo'ladi, ko'rib turingizdek. 238 ming rubl. Ya'ni bu saytda bitta sim kartadan 37 rubl ishlashni aytilyapti. Ya'ni eng kam ekan bu yerda. Men aytib o'tganimdek, mana bu odamlar bitta sim kartadan 60 rublgacha ishlaganini ko'rgandim. Haqiqatan ham mana shu 60 rublgacha, ya'ni 30 rubldan sim karta oladigan bo'lsangiz, siz 60 rubl ishlasangiz birga bir foyda qoladi. Xullas, agar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu sahifaga ssilkani opsionalda qoldiraman. Kirib bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Shug'ullanaman deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, albatta buning uchun ko'proq sim kartalar kerak bo'ladi. Va shu yoki shunga o'xshash boshqa bir biznes g'oyalari, biznes usullari haqida video chiqarishni xohlasangiz, ya'ni kanal ochishni xohlasangiz ham kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring. Kelgusida albatta biznes ideyalar haqida kanal ochishga harakat qilaman albatta. Xullas, ezi mana shu 377 Telegram kanaliga ham kirib, buni bo'lib ko'rishingizni tavsiya etaman.